Assalomu alaykum go'zallarim, bugun sizlar bilan qat-qat bo'lib chiqadigan, og'izda eriydigan somsa tayyorlashni o'rganamiz. Bu juda ham yumshoq, hammaga birdek yoqadigan somsa bo'ladi. Buning uchun bizga kerak bo'ladi 2 dona tuxum, 100 gram sut yoki sut, 100 gram o'simlik yog'i, 1 choy qoshiq durunchi va 3 osh qoshiq smetana kerak bo'ladi. Hammasini idishimizga solib yaxshilab vinchi yordamida aralashtirib olamiz. Aralashtirib bo'lganimizdan keyin 520 gram unimizni elab 2ga bo'lib solib olamiz. Unimizni ham yaxshilab aralashtiramiz. Xamirimizni solib yumshoq qo'lga yopishmaydigan qilib xamir qilib olamiz. Mana xamirimiz qilib oldik, yumshoq bo'ldi, qo'lga yopishmaydigan yumshoq mayin xamir bo'lib chiqadi. Endi buni ustiga ozgina yog'